qonunchilikka ko'ra yuridik va jismoniy shaxslarga har bir kesilgan daraxt va buta uchun kompensatsiya tarzida 10 tup qimmatliligi jihatidan kesilgan daraxt va butalardan kam bo'lmagan miqdordagi daraxtlar ekilishi hamda 2 yil davomida ushbu daraxtlarni parvarish qilish majburiyati yuklatiladi. Bunda daraxt va butalarni kesish uchun ruxsatnoma yoki pullik kompensatsiya to'langanligidan qat'iy nazar ushbu ekilgan daraxtlarni kamida 2 yil parvarish qilish majburiyatidan ozod qilinmaydi.